Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Yana sizlar bilan sizlar sevgan va kutgan Interesting Facts kanali. Ushbu videorolikimiz orqali sizlarning e'tiboringizga Islom diniga oid 33 ta qiziqarli faktlarni havola qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Islom taqvimi oyning harakatiga asoslangan. U 365 kundan iborat Grigoriyan kalendaridan taxminan 10 kun qisqa. Shu boisdan Ramazon va Qurbon bayramlari har yili 10 kun oldinga surilib keladi. Odam alayhissalomning bo'yi 30 ziro atrofida bo'lgan. Ziro uzunlik o'lchovi bo'lib, bir ziro taxminan yarim metrga to'g'ri keladi. Musulmonlarning aksari Yaqin Sharqda yashamaydi. Aholi eng zich yashaydigan musulmon davlati Indoneziyadir. Bu mamlakat 2015-yilgi ma'lumot asosida 257 million aholisi bilan nufus bo'yicha dunyoda 4-chi o'rinda turadi. Hindistondagi musulmonlar aholisi soni Suriya, Iroq, Iordaniya, Falastin va Arabiston yarim oroli davlatlaridan da ko'proqdir. Oyning bo'linishi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning buyuk mo'jizalaridan biridir. Quraysh mushriklarining rahbarlari kelib, agar rostdan ham payg'ambar bo'lsang, oyni ikkiga bo'lib berchi dedi. Ularning aksari payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qarindoshlari edi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ularning iymonga kelishini, najot topishini istar edilar. Alloh taologa iltijo qilib, qo'llarini yuqoriga ko'tardilar. Oy o'rtasidan ikkiga ajralib, ikki tog'ining ustiga keldi. Oyning ikkiga ajralganini yo'lda karvonda kelayotganlar ko'rib, nega bunday bo'lganiga hayron qolgan badaviylar ham, yahudiylar ham Makkaga kelganlaridan so'ng bu Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ishi ekanligini bilib, iymon keltirib musulmon bo'ldilar. Ammo u zotdan shu ishni talab qilgan mushriklar esa Muhammad sallallohu alayhi va sallam sehr ko'rsatdi deb shovqin solib iymon nuridan bexabarliklaricha qolaverdilar. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummati oldin o'tgan payg'ambarlarning barchasining ummatini qo'shgandagi hisobidan ham ko'proq hisoblanadi. Ka'bani Odam alayhissalomdan keyin Ibrohim alayhissalom va o'g'li Ismoil alayhissalomlar bino etganlar. Musulmonlar Ka'baga sajda qilmaydilar. Ka'ba Alloh taolo qaysi tomonga qarab ibodat qilishni ko'rsatgan yo'nalishni belgilaydi xolos. Ashaddiy mushrik Abu Jahl payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan muqaddas Qur'on oyatlarini yashirincha eshitib yurgan. Chunki unga oyati karimalarni tinglash yoqqan. 2015-yilgi statistik ma'lumotlarga ko'ra, yer yuzida 1.8 milliardga yaqin musulmon yashar ekan. Muhammad ismi dunyoda eng ko'p tarqalgan ismdir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ayollaridan biri afrikalik, ikkita ayollari esa yahudiylardan bo'lgan. Albaniya Yevropadagi aholisining 90% musulmon bo'lgan yagona davlat hisoblanadi. Milodiy yilni hijriy yilga aylantirish uchun milodiy yildan 622 sonini ayirib olinadi. Qolgan son 32 ga bo'linadi. Keyin esa ikki amal natijasi qo'shiladi. Ana shu qo'shilma natijasi hijriy qamariy yil bo'ladi. Algebra, nol, paxta, divan, guruch, konfet, shafran, balkon so'zlarining inglizcha ifodasi ingliz tiliga arabchadan o'zlashtirilgan. Bular arabchadan inglizchaga o'zlashgan so'zlarning ozgina qismi xolos. Chechak va qizamiq haqidagi birinchi risolani birinchi bo'lib Abu Bakr ar-Roziy yozgan. Shundan keyin musulmon davlatlarida chechakka qarshi emlash odatiy amaliyotga aylangan. Oxford va
Cambridge Universitetining birinchi talabalari matematika, meditsina, kimyo, optika va astronomiya fanlarini musulmon olimlari yozgan darsliklardan o'rgangan. Adelard Batski o'rta asrlarning peshqadam olimlaridan bo'lgan. Musulmon olimlarining asarlarini arabchadan lotinchaga tarjima qilish uni mashhur qilgan. Masjidi Nabaviyning eshiklarining og'irligi 5 tonnadir. Katta miqdordagi yog'ochlarni to'plab quritish uchun kompyuterlashgan pechlarda quritish maqsadida Birlashgan Arab Amerikasiga jo'natiladi. Ularni odatdagi pechlarda quritish jarayoni bir necha yilga cho'zilib ketishi mumkin edi. Yog'ochlarni quritishga 5 oy vaqt ketdi. Yaxshi qurilgan yog'ochlar Barselonaga yuborildi va eshikning asosiy qismi o'sha yerda yasaldi. Nihoyat badiiy bezak berish uchun Fransiyaga olib borildi. Faqat 1932-yilda Kisvani Kaba yopinchig'i to'liq Saudiya Arabistoni fuqarolari tayyorlagan. Masjidi Nabaviyning tomi ustidan yana qo'shimcha qavatlar qursa bo'ladigan qilib yopilgan. Qur'oni Karim oyatlari erkak va ayolni tenglashtirgan. Erkak so'zi 24 marotaba tilga olingan bo'lsa, ayol so'zi ham shuncha tilga olingan. Qur'oni Karimdagi eng uzun sura Baqaradir. Eng qisqa sura esa Kavsar surasidir. Qur'oni Karimda sut eng foydali ichimlik sifatida, asal esa eng foydali yegulik sifatida tilga olingan. Qur'oni Karim 23 yil davomida nozil bo'lgan. Qur'oni Karimning bitta harfini chin ixlos bilan o'qigan kishi 10 savob oladi. Ixlos surasi Qur'oni Karimning 3dan 1 hisoblanadi. Ramazonda o'qigan bir oyatning savobi boshqa oylarda Qur'oni Karimni to'liq xatm qilganning savobiga yaqin hisoblanadi. Qiyomat kunida Qur'oni Karim uni o'qigan odamlarni shafoat qiladi. Qiyomat kunida Qur'oni Karim uni o'qimagan odamlardan shikoyat qiladi. Zamzam suvi Ibrohim alayhissalom davrida Ismoil alayhissalomning chanqog'ini bosish uchun otilib chiqqan. Keyin orada 2600 yil yo'qolib ketgan. Shuncha yil o'tgandan so'ng sevikli payg'ambarimizning bobolari Abdul Muttalib qazib buloq ko'zini ochgan. Buloqning joyi unga tushida ayon bo'lgan. Islom eng tez tarqalayotgan din hisoblanadi. 2030 yilga kelib u birinchi raqamli dinga aylanadi inshaalloh. 10 ta sahobaga hayotlik paytidayoq jannatning xabari berilgan. Ular Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob, Usmon ibn Affon, Ali ibn Abu Talib, Zubayr ibn Avvom, Talha ibn Ubaydulloh, Sa'd ibn Abu Waqqos, Abu Ubayda ibn Jarroh, Abdurrahmon ibn Avf va Said ibn Zaydlar hisoblanadi. Islom shamshirlar tig'i ostida tarqalmagan. U ma'rifat bilan tarqalgan. Zero Qur'oni Karimda dinda zo'rlash yo'q. Zero to'g'ri yo'l yanglish yo'ldan ajrim bo'ldi. Bas kim shaytonni yoxud butlarni inkor etib Allohga iymon keltirsa, demak, u buzilmas, ishonchli xalqani tutibdi. Alloh eshituvchi va biluvchidir. Baqara surasi 256 oyat. Muslima ayollar Allohning hukmlarini bajarishga qulay bo'lsin uchun odamigina kiyingan. Dindor ayollar butun tarix bo'yicha keng, mo'lgina kiyinib kelgan. An'anaviy kiyimlar sirasiga rohiba ayollar kiyadigan kiyimlar yaqqol misol bo'ladi. Shuningdek, Iso alayhissalomning volidasi Bibi Maryam tasvirlangan san'at asarlarida ham uning kiyimi shunday tasvirlangan. Makka-yu Madinadagi Ka'batulloh ustidan hattoki qushlar ham uchib o'tmas ekan. Hozirgi kunda u yerda Ka'batulloh ustidan samolyotlarni uchib o'tish ham taqiqlangan. Shuning bilan sizlarga tayyorlamoqchi bo'lgan video roligim o'z nihoyasiga yetdi.
Video borasidagi fikr mulohazalaringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Agarda ushbu video sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosishni va kanalimga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.